kimdir savol berdi. Aytgin Muhammad. Yolg'iz sen rasulsan butkul olamga. Kimga ko'p yaxshilik aylay? Ota-onamgami yoxud bolamga? Rasul javob qildi. Tingla birodar. Tingla birodar, gapimni bir bora quloqqa ilgin. Imkon topa olsang dunyoda agar eng avval onangga yaxshilik qilgin. Bu hikmat sharhini o'yladim uzoq. Rostdan ona erur qiblai olam. Dunyoda barchamiz insonmiz biroq. Onadan tug'ilgan payg'ambarlar ham. Bu dunyoda insonda bor yo'g'i ikki donagina chin do'sti bo'lar ekan. Bittasi Alloh, ikkinchisi shu siz u bizni yorug' dunyoga keltirgan zotlar aziz onalarimiz bo'ladi. Alloh siz u bizni ruhimizga parvona bo'ladi. Onalarimizchi? Onalarimiz qalb tug'ilmasimizdan to o'zlari qabrga ketgunlarcha boshimizda parvona bo'ladilar. Ilohim o'tganlarini Alloh o'z rahmatlariga olgan bo'lsin. Borlarini umrlarini ziyoda qilsin. Yaxshi kunlarda, to'ylarda qullarini duoga ochib turganliklarini ko'rib turish siz u bizga ko'p yillar nasib aylasin. Oqibat degan bir gap bor dunyoda. Lekin oqibat bilan oqibatning ham farqi bo'lar ekan. Ona farzandiga beminnat oqibat qilar ekan, farzandim mendan keyin qolsin, unib o'ssin deb oqibat qilar ekan. Lekin farzandning oqibati omonat oqibat bo'lar ekan. Minnatli oqibat bo'lar ekan. Bugun bor, ertaga ko'ramanmi, yo'qmi, keyin shu ikki og'iz yaxshi gapimni ayamay deb oqibat qilar ekan. Agar shu so'zlarimdan dilingiz ranjigan bo'lsa, so'zlarimni isbotini qabristonga borib ko'ring, qabristonga. Hattoki shu qabr toshini ham minnat bilan qo'yar ekanmiz. Uni biz qo'ydik deb qo'yar ekanmiz. Ey azizlar, dunyoni yolg'onligini, dunyoni omonatligini, dunyoni bor yo'g'i besh kunligini isbotlab ketgan insonga siz bilan meni esdaligimda nima keragi bor? Aziz farzandlaringizdan esdalik. Hovlimizni to'ldirib to'ylar qilamiz. Kazo-kazolarni chaqiramiz. Boriga, yoniga bor yo'g'imizni qo'yamiz. Ana o'shanda qalbimiz uyg'onib qoladi. Ana o'shanda vijdonimiz uyg'onib qoladi. Ana o'shanda qo'llar qadoq mehribon onajonimizni sog'inib yig'lab qolar ekanmiz. Boshinga tushganda kulfatu tashvish, hatto sevgan yoring ham tashlab ketarmish. Do'stlaringdan deb yurgan ba'zi bir ablah marazlar orqangdan turqatdi. Tirli mishmish, faqat sen uchun. Sen uchun yig'lagan mayusi xomish, o'sha inson seni onang.